assalomu alaykum hammaga hammaga xayrli kun xayrli kech kimgadir xayrli kun ovqat yeb ko'rayotganlarga esa yoqmash do'stlar sizlar bilan toaloqada bugungi mavzuymiz indekslar haqida ya'nikim sintetik indekslar ularda qanday ishlaniladi и так haqida ozgincha ma'lumotimiz ya'niki videomiz uzoqroq bo'lishi ham mumkin do'stlar demak boshladik bu volatility 75 besh indeks indeks nima indekslar haqida man oldingi videolarda ma'lumot berib o'tganman bu bir nechta aksiyalarni yig'indisi birja bozorida indeks deb ataladi bu yerda esa bu sintetik indekslar hisoblanadi bu yerda masalan afrikani rivojlanishi uchun ishlab chiqarilgan birja desak ham bo'ladi masalan shunaqa aksiyalar ishlab chiqarilgan и hindistonlarxullas bu yerda indekslar aksiyalar bo'yicha ishlamaydi bu yerdagi indekslar hammasi sintetik indekslar hisoblanadi sintetik ya'ni kim o'zi yaratilgan indekslar prosta kimdir tomonidan yaratilgan tushunarli e, bo'ldi degan umiddaman tabiiy indeks emas demoqchiman ho'p bu yerda qanday analiz qilsak bo'ladi va qanday kirsak bo'ladi demak indekslara de, birinchi o'rinda lordaga e'tibor beradigan bo'lsak eng kichigi hozircha nol o'n bo'lar ekan adashmasam bu volatility yetmish besh indeksi hop bu yerda man qanday savdo qilaman qanday ishlayman hozird hamma pulim yechgan bo'lishim kerak да olti dollarim bor ekan принип savdo qilsam bo'ladi manimcha ho'p demak birinchi o'rinda man qilishim kerak ko'rishim kerak bo'lgan narsa bu ko'rib turibman demak band indikatorini nol beshiga keldi ya'ni premium ya'niki прim nol beshiga keldi va man bozordan sga kirishim mumkin bo'lgan hudud mana bu yerda edi umumiy hisobdagi lokalс hisoblangan yaxshigina уровень сопротивления bu yerda asosan texnik analiz yaxshi ishlab smc ict degan narsani shundoq unutamiz shundoq unutib bu yoqqa kirish kerak bo'ladi chunki bu faqatgina likvid asosida ishlaydigan как бы indekslar hisoblanadi bir soatlikda man ko'rib oldim endi manga kerak bo'ladigan narsa bittagina trend liniya kerak bo'ladi man trend li kerak bo'ladi demak bu trend liniyani test qilgani kelyapti man уже sel qilishim kerak edi uspet qilmabman sel qilishga u tushib ketib qolibdi ну ну принцип o'tkaz yubordim shuni hisobiga kirmayman bozorga ho'p bu yerda qulaylik tomonlari kichkina summaz bo'lsa ham bemalol bozorga kirsangiz bo'ladi shu tomoni juda yam qulay kirsa bo'ladi demak bu zonani biz o'tkazib od yubordik лучший variиаnt bu yerga kirmaganimiz ma'qul demak ki mana bu yerda bitta hududimiz bor va mana bu yerda bitta hududimiz bor endi shularni likvid qilgandan keyin как бы yangilagandan keyingina bozorga kirsak bo'ladi kelingar ungacha boshqa boshqa volatilitiga o'tamiz yetmish besh s bor bu уjе adashmasam qiymati ozgincha kattaroq bo'lishi kerak ka demak yetmish besh s indeksi demak bunda eng minimumi qancha ekan ko'raylik qani nol nol ekan demak men bitta sell pozitsiya ochdim va bunga stop qo'yishim shart e, nimaga sell pozitsiya ochdim hozir sizlarga ko'rsatib beraman agar stop bo'lsa gde ta bir dollar man minusda bo'laman nimaga sell pozitsiya ochdim sababi oddiy umumiy hisobda trendimiz pastga ketyapti va undan tashqari e, menda poddeshka zonalarimiz juda ham yaxshi ishlab bergan demakki mana bu yerdagi bizani уровень сопротивления yaxshi ishlab bergan mana bu yerdagi poddeshkamiz bor aynan shu poddeshkani yana bir marta tekshirishga bozor tushib kelishi kerak sababi nega tushib kelishi kerak desam umumiy hisobdagi uchta minimum birinchi minimum ikkinchi minimum va uchinchi minimum trenд hosil qilgan va ushbu енд tekshirishga bozor tushishi kerak bo'ladi shuni hisobiga man sell qildim hozircha o'n olti sent foydad man ko'proq sel qilishim kerak yaxshiroq foyda olishim uchun chunki mayda summa bilan kirdim ну принципе man уе уже stop bbt qilib qo'ysam bo'ladi чтоы riskni minimallashtirish uchun birga bir ishlab berdi hozircha demak kutamiz пока turgani yaxshi demak tushundinglar degan umiddaman boieband indikatori ham manga aynan 05 beshda turganligi uchun yaxshi bitta signal bo'ldi bu ham aynan mana bu joyi hozir bezib bebt olib ketib qolsa alam qiladi shuning uchun ozgina ko'tarindaqiqa demak mana bu yerda bizni yaxshigina bir hududimiz ham hosil bo'lgan I mana bu yerda bizani IFVG degan narsamiz bo'lgan Bilasizmi, FVG hamma joyda ishlab beradi, u kabi бы savdo bo'lmagan hudud hisoblanadi Xo'p, endi endi umumiy hisobda bozor pastga ketishi kerak Bollinger boinband 0.5 ga ham urildi 0.5 nima? Bollinger nima 3 ta nuqta bor 3 ta chiziq bor e, demak birinchi chizig'imiz bu bir daqiqa mana bu tepa tepa qismidagi chizig'imiz bu bizga sel как e, бы zonalarni ko'rsatib beradi shamdon tegkanda yoki tegar tegmas bo'lganda biz sell pozitsiyaga e, как zona qidirsak bo'ladi degani o'rta hududimiz bu как e, бы neytral zona bo'ladi va tepadan pastga qarab kelayotganda shu yer bizga sell qilishimizga yaxshi zona какбы создавать qilib beradi pastki zonamiz esa bu bay uchun yaxshi hudud bo'ladi xuddi mana bu yerda sel bo'lgandey bu yerda ham bay qilishimiz mumkin bo'ladi xo'p shunaqa narsa bizaga signal berdi b hozir man bu sizga настройкаlan h m ko'rsatib beraman qanaqaligini demak premium diskount zona hisobida ishlatsak bo'ladi buni va nol beshdan biza yaxshigina как бы yo yoki bu tomonga bozor optimal harakatiga qarab kirsak bo'ladi demak endi man bemalol bitga qilsam bo'ladi qo'rqmasdan demak bo'ldi endi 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 hop bner band indikatorini man sizlarga hozir настройkasini ko'rsatib beraman mana ko'rib turibsizlar period joyiga man o'n olti qo'yganman demak откленение ga bir nuqta to'qqiz yuz sakson olti откленение o'zi optimal holatda ikki bo'ladi adashmasam mana bu период uh, esa adashmasam o'n yoki yigirma bo'ladi o'zgartirib qo'ysanglar bo'ladi сдвиг nol turadi uh, применения close qilamiz ya'ni har bitta yopilgan holatiga uh, va qalinligini man uch piksl qilganman to'grt qilib yuborsanglar ham bo'ladi bu albatta xohishinglarga binoan ti avsiya qilganman ho'p уровень lariga endi umuman tegmasak ham bo'ladi shunday bu uh, piksellarimiz просто qalinligi kalalige. chiziqlarni qalinligini ko'rsatib beradigan narsa uh, demak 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 hop yana boylinjer banddan bu yerda foydalanaman va уровень сопротивления подn foydalanaman demak man kutishim mumkin bo'lgan zonada man, man. man, man bozorni demak yopmasdan turib mana shu yergacha işte kutib o'tirsam ham bo'ladi undan ham pastroqgacha дае kutsam bo'ladi e, endi umuman yopmayman buni sababi juda oddiy уже yaxshigina tushib berdi ko'rib turibsizlar sababi juda oddiy уже bir dollar foydalanman e, bu bozor yaxshigina yurib beradigan bozor ya'ni e, dalshe ketaveradi dalshe ushlab tursanglar дalьhe foyda bo'laverdi уже bir dollar foydadan mana ko'rib turibsizlar hisobimda olti dollar bor edi mana yettii bo'ldi hozircha man buni yopmayman foydani yopmayman просто bezbit qilib qo'yaman mabodo kelsa ham bеzbtani urish uchun nol nolda yopiladi lekin man buni uzoq kutadigan bo'lsam agarda man uzoq kutadigan bo'lsam yaxshigina zonalar bor ekan pastda o'sha yoqqacha borish ehtimoli bor o'sha yerlardan keyingina bayga как бы сделкa ochsam bo'ladi разворот shunaqa Xo'p, endi endi bu joylarda febarachini ham darajalarini yaxshigina ishlatsak bo'ladi keyingi mavzuda manimcha Fibonacci darajalarini ishlatishga harakat qilaman demak bu brokerni qayerdan topsak bo'ladi pastda video tagida men aynan shu brokerning asosiy ofitsial linkini tashlayman bemalol registratsiya qilishingiz mumkin eslatib o'taman bunaqa aldoqchi bo'lgan brokerlar juda ham ko'p Ularga aldanib qolmanglar o'zlarigizni qidirib лучший variant tinchgina shu link orqali registratsiya qilib olganlaringiz <laughs> yaxshiroq <ům> bo'ladi и как бы miнимал depoziti o'n dollar <smatt> adashmasam undan tashqari kimga qandaydir muammolar bo'lsa to'lov tariqasida manda <matt> официальный partnyorman shuni hisobiga to'lovlaringizni ham yordam bera olaman chunki ozgincha anaqa bo'lishi mumkin protsent ozgincha kattaroq bo'lishi mumkin ну zato to'lovda qiynalayotganlar uchun masalan rossiya hududlarida ba'zilarida to'lovlarni ba'zi hududlarda ba'zi kartalar bo'yicha to'lovlar zapret bo'lgan shunaqa agar sizlarga ma'lumot yoqqan bo'lsa komentariyaga yozib qo'yinglar qancha ko'p ko, layk like yig'sa demak e, ma'lumot yoqdi deb o'ylayman va ko'proq shu tariqasida xuddi shunaqa video yashlashga harakat qilib beraman sizlarga real shotda ho'p demak keyingi videoda ko'rishguncha albatta layk like bosish kommentariya yozish o'zinglarni fikrlaring qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi esinglardan chiqmasin do'stlar bemalol do'stlaringizga ham как бы sher qilib tarqatib qo'ysanglar bo'ladi